Endi tadbirimizning asosiy qismiga o'tsak, bu yil bizlar o'zimizga Muqtadolar Sayyidi Muhammad sallallohu alayhi va sallam deya shior qo'yib tadbirlarimizni boshlaganmiz. Xo'p, endi hozirgi kunda har bir mu'min musulmonni o'ylantiradigan narsa din va dunyoni jamlash masalasi. Bu borada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'rsatmalari qanday bo'lganini o'rganishli uchun hozir so'zni 2015-yil imomi bo'lgan muhtaram ustozimiz Ishoqjon domlaga bersangiz, marhamat domla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى بأدد حمد ثناء رمز وبيغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جسبه صاب صلوات درد رمز برسن همدا بگنگ مبارك أيام ده ushbu ilmiy majlisda jamlanib turar ekanmiz. Alloh taolo barchalarimizni mana shu tabarruk bir maskanga, ilm maskani, ma'rifat maskani, iymoni, e'tiqod maskaniga sari bosib kelgan har bir qadamlarimizga bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Men bu joyni tabarruk bir maskan deyotganligim mana shu joyda hammalarimizga ma'lum barchalarimizni buyuk ustozimiz marhum shayx hazratlari faoliyat yuritdilar, asos soldilar, tashkil etdilar va shuncha ilmlilarni, toliblarini, ulamolarini bir joyga jamladilar, boshlarini qovushtirib dinu diyonat yo'lida shariat ahkomlarini tarqatishlik yo'lida katta bir maktab, madrasani tashkil etib ketdilar. Alloh taolo mana shu madrasani kelajakda Dorul Funonga aylanib, faoliyat yanada keng qamrovlik bo'lib, cheksiz darajada xizmatlarni amalga oshirmoqligini muvaffaq aylagan bo'lsin. Mana shunday ulug' bir maskanda o'tgan yili ustozimiz shayx hazratlari bilan birgalikda ishtirok etgan edik. Aynan Mavludi Sharif munosabati ila ana shuni hozir xotirlab turibman. Bizga ham katta bir baxt bo'ldiki, shunday ulug' zotlar bilan, fazilatli zotlar bilan bir joyda o'tirib, ilmiy majlisda ishtirok etib qolishdik. Ularni oldilarida ikki og'iz bo'lsa ham so'z so'zlashib baxtiga muvaffaq bo'ldik. Alloh taolo hammalarimizni ham mana shunday baxtiyor holatda, shunday ulug' xizmatlarda bardavom bo'lib hayot kechirib bormoqlarimizni muvaffaq aylagan bo'lsin. Endi asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, hozir Mavludi Sharif oyi. Bu oyni asosiy fayzi, futuhi, fazilati va bu oydagi eng manfaatli ish shu oyda tavallud topgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni yil 12 oydagi nisbatan yanada ko'proq tiriltirishlik, ko'proq tatbiq etishlik, xalqga yetkazishlik toki yosh avlodni zehnida, ularni xotirasida, ularni tushunchasida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga nisbatan bo'lgan mehr muhabbat, u zoti muborakotga bo'lgan moyillik, u zotga bo'lgan hurmat, ehtirom hissiyotlari, tuyg'ulari rivojlanib borsin, kelajakda samarasini beradigan bo'lsin. Inshaalloh kelajagimiz yoshlar ekan, yoshlarga ana shunday suhbatlarni ko'proq yetkazib turishlik doimiy holatda o'zining manfaatini berib kelgan. Shu ma'noda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni biz ummatlar va butun insoniyat uchun qilgan cheksiz xizmatlari bor. U zoti barakotning xizmatlarini biz ummatlar uchun keltirgan armug'onlarini sanab adog'i yetib bo'lmaydi. Qiyomat kunigacha hamma keladirgan ummat u zotni maqtaydi. O'zini iqtidori, qobiliyatini ishga solib, butun ilmini, ma'rifatini ishga solib maqtaydi. Lekin baribir tugata olmaydi va u zotni zotlariga loyiq, munosib holatda maqta olmaymiz baribir. Balki Alloh taoloning o'zi u zotni maqtab qo'ygan.
Ana shu zoti baborakotni son sanoqsiz bizlar uchun keltirgan armug'onlaridan biri din va dunyoni jamlashlikdir. Ushbu masala hozirgi kunda katta muammo. Albatta bizning shariatimiz yechimini topgan. Lekin din va diyonatning mohiyatini tushunmaydiganlar, ma'no mazmunini fahmlamaydiganlar, dinga boshqacha nazar bilan, salbiy nazar bilan qarayotganlarning nazdida din bilan dunyo jamlanishi mumkin emas. Ikkalasi go'yoki alov bilan suv. Umuman bir joyda bo'lishi mumkin bo'lmagan bir-biriga qarama-qarshi raqobatdosh tushunchalar deyishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning davrlarigacha ham xuddi shu narsa, shu siyosat, shu falsafa rivojlangan bo'lgan. Dunyo xalqlari jaholatga botib yotgan, Alloh taolo tomonidan joriy qilingan ilohiy kitoblarni, nozil qilingan ilohiy kitoblarning hukmlari deyarli yo'q bo'lgan, sanoqligina 3-4 ta odamda haqiqat qolmagan bo'lsa, qolgan hamma dindorlari go'yoki ahli kitoblar ham o'zgartirilgan, o'zlariga moslashtirib olinilgan dinga go'yoki amal qilishar edi, o'sha bilan ibodatlarini ado etishar edi. Mana shu narsa o'zining katta zararini ko'rsatdi. Eng oxirgi ahli kitoblar masihiylar bo'lsa, dunyo yer yuzida ular ko'pchilikni tashkil etganligi uchun go'yoki din borasida hamma ulardan andaza olar edi. Masihiylar mana shu din bilan dunyoni ajratishlikda tashabbuskor bo'ldilar. Ularning dinida go'yoki umuman din bilan dunyo boshqa narsa. Ularning ta'rif berishicha bir inson ikkita kemaga oyog'ini qo'ysa safarga chiqishi mumkin emas. Va ikkita kemada birdaniga yurishi mumkin bo'lmaganidek, demak inson din bilan dunyoni ham birdaniga olib yurishi mumkin emas. Shuning uchun har bir insonni oldida yo dinni tanlashlik yoki dunyoni tanlashlik maqsadi turar edi. Kim dinni tanlasa, dunyoda mutlaqo yuz o'girishiga shart. Rahboniylikka o'tishlik kerak, tarku dunyo qilishlik kerak. Dunyo nima desa, u dindorlar aytadilarki, dunyo mana shu tirikchilik, yashash. Dunyoni obod qilishlik eng birinchi o'rinda ularning qarshichiligi dunyoviy ilmlarga bo'ldi. Shuning uchun ham masihiy dinida dunyoviy ilmlar, xosatan falakiyot ilmi, hisob kitob ilmi bo'lsin yoki yangi bir ixtirolar, kashfiyotlarni chiqaradigan ilm bo'lsin, yetishtiradigan ilm bo'lsin, shularning hammasi go'yoki jodugarlik, Allohning diniga qarshi tajovuzkorlik va Allohning diniga qarshi chiqishlikni bir ko'rinishi bo'lar edi va shunday ilmlarni o'rganib kelgan insonlarni alovga yondirib, hojga qoqib turib, mixlab, alov bilan yondirib jazolanar edi. Shuning uchun ham ilmi ma'rifat umuman ularda qolmadi. Cherkov xodimlari dindorlar bo'lsa, ular faqatgina cherkovda ibodat qilar va dunyoviy hamma narsani tark etar, dunyoviy hamma narsaga qarshi, hattoki oila qurishgacha qarshi bo'lib, katta-katta janjallarni, to'polonlarni va butun insoniyatning tabiatini buzilishiga olib keldi. Dunyoni tanlaganlarchi, ular mutlaqo buning aksi. Ular insonning ruhoniyatini, ma'naviyatini, axloqi odobini sayqallashtiradigan hamma narsadan mosuvo bo'lishimiz kerak dedi. Chunki bularni tark etmasak, biz dunyoni rivojlantira olmaymiz. Rahbar odam albatta dinsiz bo'lish kerak. Chunki dinda ma'lum bir cheklovlar bor. Man etilgan ishlar bor. Dinda qilinishi mumkin bo'lmagan ishlar bor. Davlat rahbari esa bu ishlarni qilmasa davlatni rivojlantira olmaydi. Taraqqiyotga yuz tuta olmaydi. Shuning uchun davlat rahbari yoki bir muassasa, bir tashkilotning rahbari albatta dinsiz bo'lishligi shart bo'lgan. Oddigina rahbarlar ham dinni tark etishga majburiy bo'lgan. Sababi u rahbarlar zulmustan bilan bo'lsa ham, nohaqlik bilan bo'lsa ham, poraxo'rlik bilan bo'lsa ham, sudxo'rlik bilan bo'lsa ham, zino bilan bo'lsa ham, o'g'irlik, qaroqchilik bilan bo'lsa ham dunyoni rivojlantirsa bo'ldi. Ularni oldilariga qo'ygan shiori shu edi.
va din esa bularni hammasini man etardi. Mana shuning uchun dunyo bilan din ajradi. O'rtada katta jarlik paydo bo'ldi. Din faqatgina ibodatxona, o'sha paytdagi cherkovlarga qamaldi. Cherkovdan tashqarida dinning so'zi umuman o'tmaydigan bo'lib qoldi. Dunyo esa umuman cherkovga yaqinlashmadi. Dindorlarni hamma narsadan masuvo qilib qo'ydi, hech narsaga aralashtirmaydigan qilib qo'ydi. Natijada dunyoviy odamlarning ichida axloqsizlik, fahsh, haqorat, zulmustam, istibdod eng yuqori cho'qqisiga chiqdi. Va din xodimlarida esa taraqqiyot umuman yo'qoldi. Mutaassib, qaroq, hech qanday ilmi ma'rifatni o'rganmaydigan, go'yoki ruhiy va ma'naviy tarbiya bilan shug'ullanamiz deydi-ku, aslida ruh va ma'naviyat ularda ham umuman qolmadi. Faqatgina soxta ko'rinishdagi so'zlar qoldi xolos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelganlaridan so'ngra eng katta yangiliklaridan biri aynan shu bo'ldi. Dunyo bilan din aslida bitta narsa. Dunyo dinni rivoji uchun xizmat qiladigan vosita. Dunyo shu dunyoda yashayotgan insonlarni jannatni kasb etib olmoqligi uchun sabab. Dunyo mazra'atul oxira. Bu dunyo oxiratning ekinzori. Go'yoki dunyoda yashayotgan inson mo'min musulmon bo'lsa, shu dunyoda ekinini ekadi, uni parvarish qiladi, unga mehr beradi. Undan dunyoda ham samarasini olib foydalanadi va oxiratda esa unga behisob ajrlar, mukofotlar va nihoyat jannatning ne'matlari nasib bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ruh, ma'naviyat bilan jism va jasadni bir joyga jamlab, ikkalasining uyg'unligidan ajoyib bir insonni, bir ummatni dunyoga kelishligiga sababchi bo'ldilar. Shuning uchun ham hozirgi kunda din va dunyoni jamlagan bittagina ummat biz mo'min musulmonlarmiz xolos. Haligacha masihiylikda din boshqa, dunyo boshqa. Haligacha ular jamlanmagan. Musulmonlardagina xuddi shunday. Tijoratchi ham ibodatli bo'lishi mumkin. Ruhiy tarbiyasi bo'lishi mumkin. Sanoatchi ham xuddi shunday, ziroatchi ham xuddi shunday, rahbar ham, xodim ham, gadoy ham, podshoh ham, erkak ham, ayol ham, yosh ham, kichik ham, hammasi birday dindor bo'lishi va birday dunyodan foydalanishi mumkin. Faqat bitta narsa, o'sha dunyodan foydalanishda shariatning chegarasidan chiqmasa bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari ta'lim berganlarki, agar din bilan dunyoni ajratadigan bo'lsak, insonning jismi va jasadida ruhoniyat bilan jismning talabi bor. Qanday ajratish mumkin buni? Faqat ruhoniyatga e'tibor bersangiz, umuman dunyodan tark etishingiz kerak. Agar faqat jismoniyatga e'tibor bersangiz, umuman ruhoniyatdan tark etishingiz to'g'ri kelib qoladi. Unda nima uchun Alloh taolo bizlarga jism va jasadning talablarini xilqatimizda bor qilib yaratdi? Agar uning talablari kerak bo'lmasa, yoki jism va jasadda nima uchun Alloh taolo ruhoniyatni yaratib qo'ydi? Agar ruhoniyatning talablari bizga foyda bermaydigan bo'lsa, aslida bizning oddiy hayvonlardan farqimiz ham shunday emasmi? Oddiy jonivorlardan, maxluqotlardan farqimiz va eng fazilatli joyimiz, eng ulug'ligimiz, mukarram ekanligimizga sababchi bo'lgan narsalardan biri ruh bilan jismning talabini bitta jasadimizda jamlanganligi emasmi? Albatta shu. Ana shu farqlardan biri shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni jamladilar. O'zlari davlat rahbarlari bo'lishlari bilan birgalikda din va diyonatning ham ustozi bo'ldilar. Allohning eng habib payg'ambari, rasuli, nabisi bo'ldilar. Ko'rsatib qo'ydilar. Nabi din bo'yicha eng yuqori inson, eng fazilatli inson, ruhiy tarbiyani, ma'naviy tarbiyaning murabbisi, ustozlarning ustozi, dunyoni ham boshqarishiga qanday bo'lishligini hayotda voqelikda ko'rsatib qo'ydilar. Va bu zotda qangi hali din va dunyoni boshqargan inson dunyoga kelmagan va kelmaydi ham. Ana u zoti barakotdan keyin ana shu zotning o'rinbosarlari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bu borada hammaga namuna bo'ldilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu barchaga namuna bo'ldilar. Hazrat Usmon, Hazrat Ali radhiyallohu anhumlar hammalari din va dunyoni shunday jamladilarki, butun dunyo lol qoldi.
tan olib e'tirof etdi, lekin baribir qaysarlik bor. Hasad bor, ko'ra olmaslik bor, baribir qarshi chiqishdi. Mana shu misollardan dalili bo'laroq mo'min musulmonlar eng yaxshi ko'rgan duosini eslatib o'tmoqchiman. Qur'oni Karimdagi eng jamlovchi, eng ma'noli, eng fazilatli duo. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Sadaqallohul azim. Robbim, bizlarga dunyoni yaxshiliklarini ham bergin va oxiratning yaxshiliklarini ham bergin va jahannam alovidan panoh bergin. Mana birorta din vakilida bunday duo yo'q, chunki din vakillari dunyoni so'rab duo qilishi mumkin emas. Qo'pol qilib aytganda ularning dinidan chiqadi. Uylanaman desa, turmushga chiqaman desa, ibodatxonasidan haydaladi. Bizlar desa, birinchi o'rinda dunyoni yaxshiliklarini bergin deb duo qilishni Alloh taolo ta'lim beryapti. Mana shu musulmon olamini, islom dinini xalqparvar, insonparvar, tinchlikparvar, xotirjamlikni ro'yobga chiqaradigan din ekanligini yaqqol alomatlaridan biridir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yana bir oyat karimadagi duolari bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin. Buni qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilyaptilar. Oyatda keltirilgan. Albatta mening namozlarim va ibodatlarim, hayotim va mamotim hammasi robbil alamin Alloh uchundir deyapti. Hayot va mamot ham, namoz va boshqa ibodatlar ham hammasi Alloh uchundir. Demak, dunyodan dindorlar foydalanayotgan paytida innamal a'malu binniyat, niyatni to'g'ri qilib Allohning roziligi uchun xohlagancha foydalansin. Shariat ruxsat bergan qonun qoidaga muvofiq xohlagancha foydalansin. Dunyoni obod qilsin. Alloh taolo insoniyatni yer yuzida o'zini xalifasi qilib yaratishdan ko'zlangan maqsadlardan biri ham shu emasmi? Dunyoni obod qilishlik emasmi? Mana shu shior, ushbu tushuncha, ta'limot yer yuziga tatbiq qilinganda dunyoni ilm ma'rifat to'ldirdi. Mo'min musulmonlar dunyoning ustoziga aylandilar. Ham dunyoni rivojlantirdilar. Qanchadan qancha ilm ma'rifatlarga, fanlarga asos solindi. Qanchadan qancha yangi ixtirolar, kashfiyotlar joriy qilindi. Hamma-hammasi mo'min musulmonlarning shu dinga qattiq amal qilganligiga bog'liq bo'ldi. Allah Ta'ala merhamet kıladı. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَبْتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارُ وَالْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ. Allah Ta'ala bergen nerseler bilen ahiret diyarını izlegin. Ve dünyadaki nasibeyni hem unutmagin. Ve Allah senge yakşılık kılgelik yapı, sen hem başkaları yakşılık kılgın dedi. Mana duo, mana buyruq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Biz ummatlarga buyruq shu. Alloh bergan barcha ne'matlar bilan, barcha iqtidor qobiliyatlar bilan, hamma ilm ma'rifat bilan birinchi o'rinda oxiratni istaymiz va dunyodagi nasibamizni ham unutmaymiz. Va shu dunyodagi nasibamiz ham oxirat uchun xizmat qiladi xolos. Va Alloh bergan barcha ne'matlar bilan hamma qobiliyatlar bilan boshqalarga yaxshilik qilamiz, chunki Alloh bizga yaxshilik qilib shularni bergan. Va ahsin kama ahsanalloh ilayk. Alloh senga qanday yaxshilikni bergan bo'lsa, qilgan bo'lsa, sen ham boshqalarga xuddi shunday yaxshilik qil. Aslida mo'min musulmonlar dunyoni gullatib yashnatirishimiz kerak. Din bilan dunyo bitta narsa ekanligini, bir insonning jism va jasadida jamlansa, shunda komil haqiqiy mo'minning gavdasi, tanasi, jismu jasadi paydo bo'lishligini boshqalarga ham tushuntirishimiz kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, o'sha masihiylarning noto'g'ri tushunchasi, tarqatgan noto'g'ri falsafasi, g'oyalari hozirgi kunda ba'zi bir musulmonlarga ham o'zining salbiy ta'sirini o'tkazgan. Ming afsuslar bo'lsin. Hozir mo'minman, musulmonman deb turganlarni ham ichida dindorlar va boshqalar deb ajratish paydo bo'lib qolgan. Go'yoki masjidning xodimlari, diniy xodimlar, dindorlar-ku, undan boshqalar nima dindor emasmi? Sen dindor emasmisan desangiz g'azabi chiqadi albatta. Lekin
bizlarga qarata dindorlar deya albatta murojaat qilishadi. Alhamdulillah mana mo'min musulmonlarimiz ichida dini ishlayotgan qanchadan qancha oddiy kasb bilan, hunar bilan shug'ullanayotganlar bor. Hamma-hammasi ibodatda. Mana shuni o'zi bizni dinimizni haqiqiy ilohiy din ekanligini alomatlaridan biri. Alloh subhanahu va taolo hammamizni shu yo'lda birlashtirsin. Marhum ustozimiz shayx hazratlari mana shunday katta bir xizmatlarga asos solib ketdilar. Buni bardavom bo'lmoqligini Alloh taolo muvaffaq qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh.